Xoş, qanday xulosaga keldik? Hayotmi yo 200 million? 200 emas. 400 million. Lekin bu pullarni senga emas. Qilmishlaring tufayli jigar bandlaridan ayrilgan insonlarga beraman. Bu pullarni baba, seni deb hayotdan umidsizlikka tushgan, yordamga muhtoj insonlarga beraman. Ma'qul. Yo'q deyam, yoqmadiyam. Saxiyliging yoqdi, lekin qismatini qayg'uli tugashi yoqmadi. Qismati haqida o'qdan qo'rqgan odamgina o'ylashi mumkin. Men shuni aniq bilamanki, hayot mamot. Na inson qo'lida va na sen kabi shayton qo'lida. Bu birgina yaratganning qo'lida. Qo'ng'iroq qilganingdan beri uxlolganim yo'q. Lekin bugun senga rad javobini bergach, orom olib uxlayman. Doim yaxshi odam bo'lishga harakat qilaman. Lekin bu hayot doim yomon bo'lishimga majbur etadi. Ey baba, namuncha ko'nglingga yaqin olasan. Do'stim, sen uchun chavaqlab kelishga ham tayyorman. Yo'q. Hozirmas. Hozirmas. Qatl tarixda iz qoldirmoq lozim. Bugun 25-chi. 4 kundan keyin Kantilal shohni tug'ilgan kuni. Ungacha yashab tursin.